Singapurning Sentosa orolida o'zbek madaniyati kechasi bo'lib o'tdi. Unda 200 ga yaqin ishbilarmon, elita investorlar, diplomatik korpus va ijodiy idoralar vakillari ishtirok etdi. O'zbekistonni an'analarda namoyish etish uchun Osiyo megapolisiga o'zbek madaniyati biznesining vakillari tashrif buyurgan. Tadbir mehmonlari Muhiddin Ali tomonidan Visit O'zbekiston deb nomlangan fotokorgazma bilan kutib olindi. Unda fotosuratchining diqqatga sazovor joylarida millat ruhi, me'moriy majmualarning betakror shakllari va milliy urf-odatlarning boyligini aks ettiruvchi 28 ta fotosuratdan iborat to'plam namoyish etildi. Tadbir sayohatchilar va ishbilarmonlar uchun mo'ljallangan ingliz tilidagi ilk jurnal Visit O'zbekiston taqdimoti bilan yakunlandi.